Solinglar odamlar. Bandalari ustidan hukmron bo'lgan Allohga hamd bo'lsin. Xaloyiq, kimdaki Muhammadga ibodat qilgan bo'lsa bilingki, Muhammad o'ldi. Kimdaki Allohga ibodat qilgan bo'lsa bilingki, Alloh tirik hech qachon o'lmas. A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Alloh sizga taqdir qilgan o'lim sharbatini totdingiz. Alloh sizga ikki o'limni jam qilmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan keyin sizdan afzalroq odam yo'q. Siz Rasulullohning g'ordagi sheriklarisiz. Rasululloh betob bo'lganlarida sizning imom bo'lishingizni tayinladilar. Ey ansorlar! Rasululloh Abu Bakrga imomlikni topshirganlarga guvoh bo'lmadingizmi? Qaysi biringiz o'zingizni Abu Bakrdan ustun qo'ya olasiz? O'zimizni ustun qo'yishdan Alloh saqlasin. Alloh saqlasin. Sizda yaxshi odam qoldirdi. U payg'ambarning do'sti. G'orda qolgan ikki kishining biri amir bo'lishga eng haqli inson. Turib bay'at beringlar. Bizni hidoyatga boshlagan Allohga hamd bo'lsin. O'zi hidoyatga boshlamasa hidoyatdan benasib bo'lar edik. So'ng sizlarga rahbar bo'ldim, lekin eng yaxshingiz emasman. Yaxshilik qilsam, qo'llab-quvvatlanglar. Xato qilsam, tuzatinglar. Rostgo'ylik sadoqatdir. Yolg'on xiyonatdir. Orangizdagi zaifingiz to uning haqini undirib bermagunimcha men uchun kuchlidir. Orangizdagi kuchlilaringiz to undan birovning haqini undirmagunimcha men uchun zaifdir inshaalloh. Alloh va rasuliga itoat qilganimda menga itoat qiling, agar Alloh va rasuliga isyon qilsam menga itoat qilmang. Endi namozga turinglar.